Tak. Ovoz va ekran. Hammasi joyidami? Ovoz va ekran ko'rinmoqdami? Tak, yaxshi bo'layotganga o'xshaydi. Demak, davom etamiz. Qanday qilib speaking imtihonida baland ball olishni xohlasangiz va buni qanday qilib rivojlantirishni bilishni xohlasangiz, unda oxirigacha ko'ring. Qanday qilib speaking qobiliyat va fluency ravonlikni oshirish mumkin? Bugun sizlar bilan speaking rivojlantirish usullarini ko'rib chiqamiz. Multi-level CEFR imtihonida 6 ta part bo'ladi, ya'ni speaking imtihonida. Rasmiyda esa 4 ta bo'ladi. Ya'ni part 1, part 1.2 va o'sha ya'ni rasmning 2 ta savollari bo'ladi. Part 2 va eng oxirgisi part 3 bo'ladi. Va endi mening taxminimga binoan part 1 uchun maksimal 15 ball beriladi. Part 1 va 2 uchun esa 18 ball va part 2 uchun esa 20 ball va eng oxirgi part uchun 22 ballni beradi. Keyin jami hisobda 15 plus 18 plus 20 plus 22 teng 75 ballni tashkil etadi. Speaking uchun strukturalar: shadowing qilish, ikkinchisi vocabulary, ya'ni lug'at va grammatikaga e'tibor berish, keyingisi idiomalar, ya'ni frazal bellar, keyin davomiy mashq qilish. Tasavvur qilaylik, agar siz imtihonga kirdingiz va o'sha xona 2 ta kompyuter va partnyor. Unga bo'lsa boshqa savol, sizga bo'lsa boshqa savol yoki yordam so'rash yoki gaplashish mumkin emas. Sababi maksimal ball 15 daqiqani tashkil etadi. Va bu paytda hayajonni yo'q qilish kerak. Faqat savolga va ideya yig'ishga diqqatni e'tiborni qaratish kerak. Endi o'zimizda bo'lgan savollar bo'yicha, ya'ni strukturalar bo'yicha speaking rivojlantiramiz. Birgina what so'zi orqali speakingizni 7.0 ga chiqarib olishingiz mumkin. Bu struktura quyidagicha tushadi: what plus subject plus to be plus verb plus object. Ya'ni buni mana shunday tashab olamiz. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Misol uchun, endi oddiy variantda, misol uchun, men kitob, ya'ni o'qishni yoqtiraman. Endi mana shu struktura bilan esa what I enjoy doing when I am free is reading. Bu 7.0 grammatika usulda. Ya'ni bu yerda tarjima kelib chiqadiki, qachonki men bo'sh vaqtimda eng ko'p, eng yaxshi ko'radigan, zavq oladigan mashg'ulotim bu kitob o'qish, ya'ni reading, o'qish. Keyingisi yana biri esa bu ya'ni idiomalar, ya'ni frazalar. Were it not for plus verb ing yoki noun ishlatsangiz bo'ladi. Buning tarjimasi esa agar bu narsa bo'lmaganda edi, bu narsa bunday bo'lardi degan ma'noni beradi. Hozir bir daqiqa. Shuni qilamiz, Telegramga ham
tashlab qo'yamiz. Uzr. Xo'p, keyingisi. Endi bitta savol, example ko'radigan bo'lsak, were it not for technology, online learning wouldn't be possible. Agar texnologiya bo'lmaganda edi, onlayn o'qitishning iloji bo'lmasdi, degan tarjimani ham beradi. Va speaking part 1 question ko'rib chiqamiz. Do you like the weather in your country? Mamlakatingizda ob-havoni yoqtirasizmi? Most of the time, yes. Were it not for really hot summers, I would say our weather is almost perfect. Ya'ni mamlakatingizdagi ob-havoni yoqtirasizmi? Ko'p hollarda biroq bu yerda rostdan ham issiq yozlarimiz bo'lmaganda edi, men ayta olardimki, bizning ob-havo ajoyib, deyarli ajoyib. Va keyingilar uchun ko'ramiz. Part 1.2 uchun esa siz ishlatishingiz kerak imagination. Birinchi o'rinda imagine, ya'ni tasvirlash. Ikkinchi bo'lib bunda ham vocabulary o'ynaydi. Vocabularydan zo'r bo'lishingiz kerak va men demoqchimanki, bunda ko'pincha o'sha rasmda tushadigan savollar hozirgi kunda ko'pincha birida bozor, bazar va supermarket tushmoqda. Men o'zimga ham mana shu xuddi shu tushib bergan. Bozor va supermarket menga ham tushib berdi o'sha galda. Mana hozir stavitni bosamiz. Bozor bilan supermarket tushib bergan. Hozir bir daqiqa, nimaga bu copy qilmayapti? Xuddi bazar va mana bunda nima deyishingiz mumkin? Ya'ni supermarketda xuddi mana shunday bo'ladi. Bitta ayol bozorda, ya'ni ochiq bozorda, o'zimiz mamlakatimizda bo'lgan bozorlarning birida savdo qilayotgan bo'ladi va u naqd pul orqali emas, u yerda ya'ni yanada ko'proq g'oya berish uchun u yerda mana bunday karta orqali to'lov qilayotgan bo'ladi o'sha ayol. Va sizni ham bu ham chalg'itish uchun va aniqlash uchun supermarketda ham xuddi shu narsa takrorlanadi. Faqat supermarketda bitta oyda savatchaga o'sha ko'p narsalar sotib olgan va o'sha savatchada keyin o'sha kassirning oldiga borayotgan joyini rasmga tushirilgan bo'ladi. Va sizda mana shu imagination, vocabulary va grammatikani zo'r qilib ishlatsangiz, siz 18 ballni qo'lga kiritdingiz degani. Va bundan keyin part o'sha ma'nolarning afzalliklari question 1 and
question 2 tushadi. Bular misol uchun supermarket bo'yicha ko'radigan bo'lsak, what's the advantage? What are the advantages of from ya'ni supermarketdan sotib olishning qanday afzalliklari bor? Xuddi mana shu savol o'zimdan kelib gapiraman, bu qo'shnimdan yoki boshqa joydan olish yo'q. Mana shu savol xuddi mening o'zimga tushib bergan edi. Va men bunga javob berganimni ham hozir aytib o'tib ketaman. Undan avval savolni sayt qilib olamiz. Xuddi mana shu tushgan mening o'zimga ham. Va bunda aytishingiz mumkinki, buni qo'yib turamiz, mayli. Bozor va supermarketning keyingisi bir to'xtalib o'tib ketamiz va part 2 uchun esa hozir bitta global struktura bo'yicha tushib ketadi. Bunda ham idiomalar, mana shu narsalar ko'pincha rol o'ynaydi. Idioms, phrasal verbs, grammatika, vocabulary. Mana shu narsalarni o'zida jam qilib olgan student hech qachon qiynalib qolmaydi. Men mana shu narsaga garantiya bera olaman. Uzr, boshqaga o'tib ketdi. Sorry, I'm terribly sorry. Xullas, boshqa narsaga chalg'imaylik. Hozir men o'zim ham ya'ni tayyormas edim. Sabab juda ko'pdan beri dars o'tmayotgan edim. Ya'ni o'zingiz bilasizlar. Va demak, asosiy partlarga e'tibor qaratganimiz yaxshi. Demak, part 3. The structure by plus verb ing plus object va mana bu yerda sizning gapingiz subject plus verb 1 va yana o'rtada gap which plus mana shuni davomidan, ya'ni mana shu yerda gap bo'lgandan keyin hozir mana gap bo'lgandan keyin mana shu struktura bilan berasizlar. Which plus verb 1. Ya'ni qaysiki bunda biz o'rganganmiz. Mana 3-chi shaxs o'shalarida beriladi. O'shanga e'tibor bering. Mana shu joyda xato qilib qolmang. Har doim bundan keyin whichdan keyin mana shu shaklda verb 1 deyildimi? Mana shu shaklda beriladi. SPS bo'lib qoldi, uzr.
kompyuter o'zi zo'rlab yuboryapti. Mana shu narsa eng mana shu bo'ladi va struktura davom etadi. Keyin mana shunday qilib berib qo'ysangiz bo'ladi va buning tarjimasi bo'ladiki, misol uchun aytishingiz mumkin. By bilan berish uchun by doing this activity. Mana yozib ko'rsatayım mana shuni. By doing this activity. I can ya'ni bu mashg'ulotni qilish orqali men davomiy hozirgi bo'lgan davomiy shaklimda tura olaman. Ya'ni bu hamma uchun ishlatiladigan, ya'ni misol uchun shug'ullanish orqali men na semirib ketaman, na ozib ketaman. Mana shu bir xil holatimda o'zimning holatimni saqlab qola olaman degan bo'ladi. Bu qisqaroq, davom ettirib ketaversangiz ham bo'laveradi bemalol. Yo'q. Hozir by making a lot of mana endi mana buni oddiy shaklda dedik. Ya'ni biz buni oddiy shaklda dedik. Keyingisi sal ko'proq, u o'zingizga bog'liq, qanchalik ko'p cho'zib ketaverishingiz. Bu aytiladiki, juda ko'p ya'ni yashil makonlarni yaratish qaysiki odamlarga hangoma va dam olish uchun xizmat ko'rsatiladigan joylar uchun o'sha joylar yaratish orqali bizning jamiyat hech qachon kasal bo'lmaydi va shuningdek ular ya'ni umrbod yashaydi. Bu endi qachongi bor, ya'ni uzoqroq demoqchiman-da, ya'ni sal ko'proq. Misol uchun insonga o'lim avvaldan taqdiriga yozilgan, u hech kim
umrbod emas. Endi baribir sal ko'proq, misol uchun tutun, chang, g'uborda yashab yurgan inson 60 yoshda ketsa, mana shu green, ya'ni yashil makonlarda yashab yurgan inson 80 yoshda ketar, 75 yoshda ketar va hokazo. Mana shuni nazarda tutib yozilgan. Bu ham juda ajoyib struktura. Ishlatsangiz, Examiner sizdan mazza qiladigan strukturadan biri hisoblanadi. Shularning biri hisoblanadi. Lekin mana shu narsa toza hid qildi. Shuncha yozganimni o'chirib tashlab. How to improve speaking skill and fluency. Eselim ileitim borkido gyugan sizler bilan speaking приводжен тириша сулерини читемис. Малтилу. Nima deb ketdi? Intihoni do 6 tapor bol ledi razmi. Okey. Biz davom etamiz, biroq hech qachon to'xtab qolmaymiz. Biz davom etamiz. Va do'stlar, shuningdek, hozir bir daqiqa bironta rasm topib olsak. Speaking to'xtang. Mana hozir bitta dahshat topik bor. Social media. Mana shundan bitta ko'rsak, mana shu rasmni yuklab olamiz. Mana shu yerdan hozir mana shu boyagi saqlab olgan rasmimizni joylaymiz va hozir davomini ko'ravering. Mana. Hold on a moment. Mana. Topic bo'lib qolsin. Topic. Social media. Is social media or endi answerni eshiting. Mana shunday berasiz. Bu o'zimning variantim.
people ishlatildi, yuqorida individual. Mana topik bo'ladigan bo'lsa, mana social media haqida. Social media foydalimi yoki zararlimi haqida berildi va bizda mana introduction. Hozirgi kunlarda juda ko'p odamlar social medianing ahamiyati haqida suhbat qurishmoqda va bu platforma odamlarning, ya'ni yashab turgan odamlarning hayotida asosiy part bo'lib qoldi. Bu asosiy, ya'ni bu asosiy tegishli, chunki bu ta'sir o'tkazadi. Bu yo'l orqali ular suhbat qura oladi with foreign friends, ya'ni xorijiy do'stlar bilan suhbat qura oladi va dam ham ola oladi. Bu postda men o'zimning opinionim, xulosamni ulashaman va yoritib beraman. Mana nima uchun men ishonyapman, chunki bunda ikkala foyda va zararlari bor yoshgina insonlarga. Mana endi hozir beramizki, one and social media is beneficial for learning, education, and it makes easy ways to learn subjects bir tarafdan social media foydali ta'lim o'rganish uchun va u oson yo'llarni yaratadi, ya'ni subjektlar o'rganish uchun, studentlar uchun. Yana yozadigan bo'lsak, yo'q, social media yuqorida ishlatdik. Endi online media ways to find beneficial ya'ni mana bu yerda online, o'sha online media, o'sha social media, jumladan YouTube, Instagram, Twitter, Facebook va hokazolar, ya'ni yaxshi yo'llarni yaratadi, foydali bilimlarni topish uchun. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir so'zning ya'ni sinonimini ishlatyapman, sabab bu bizga yordam beradi. Mana to'liq o'qiyotgan bo'lsak, boshqa bir tarafdan social media foydali ta'lim o'rganish uchun va u yaratadiki, yaxshi oson yo'llarni subjektlar o'rganish uchun. Online media yaxshi yo'llarni yaratadi biz foydali bilimlarni topishimiz uchun. Men asosiy ishonaman, men kuchli ishonaman, u foydali. Endi
disadvantages beramiz. The consequence of social media. Birinchidan, by yo'q. People social medianing zararlari birinchidan juda ko'p time, ya'ni juda ko'p vaqtni platformalarda sarflash orqali qaysiki qisqa videolar bilan odamlarni ta'minlashi, o'sha ilovalarda ko'p time vaqt sarflash orqali odamlar kasal bo'lishi mumkin. Jumladan o'sha ko'z ojizligi va o'sha yana bir visionless. Chunki ular juda zararli. Biroq men ishonamanki, bu foydali. Agarda biz ularni education uchun ishlatsak. Yo'q, mana shu yerda
if bilan bersak gapimiz ravon chiqadi. Education ta'lim olish uchun ishlatsak. Endi conclusion beradigan bo'lsak, conclusion xulosa qilib aytganda, ikkala muammoda ham o'ziga yarasha pointlari bor. Bu dalilni yoritib berishimdan avval bu bo'la oladiki, shunday ayta oladiki, social platformalari foydali. Biron bir nimani o'rganishga, jumladan ta'lim va bilim o'rganish uchun bular juda foydali. Mana shunday bersangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda berganimiz kabi bersak bemalol bo'ladi. Xullas, bu narsaning hech qanday qiyin jihati yo'q. Agar sizda birinchi o'rinda vocabulary va grammatika bo'lsa bas. Bu narsa hech qanday qiyin emas. Bugun sizlarga o'tmoqchi bo'lgan narsam shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang. Sizlar bilan bo'ldi Behruz Teacher. Hammaga rahmat va xayr.